أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا واجعلنا من الراشدين. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Tefsirul Celaleyn'den Sure Bakara'nın 127. ayeti geldik. Allah Teala bu ayette e, ilgili ayette Araplarga ato qilgan ne'matlarni eslatganimdi. Kabani ato qilganligi, Baytullohni Alloh taolo arablarga shu Baytullohninki fazilatlarini iborat ato qilgan ne'matini eslatgandan keyin endi moyat kelgan chog'da shu Baytullohga munosabatli bo'lgan shu Baytullohni Kabani kim bino qildi? Uni Kabani Ibrohim alayhissalom. O'sha arablarninki bovisi bo'lgan Ibrohim alayhissalom o'zining o'g'li bilan Ismoil alayhissalom bilan birga bino qilganligini eslatib shunday keltirdimdi. Bu ilgari oyat bilan bu oyatning munosabati shu. Buningdagi maqsad Arablarninki barliq musulmonlarning o'zlarining shu ilgariki ota-bobolarining diniga, ota-bobolari degan chog'imizda shu solih ota-bobolarining, shu payg'ambarlarninki, masalan Ibrohim alayhissalomning, Ismoil alayhissalomning, Ishoq alayhissalomning shularning dini bo'lgan, shu islom diniga, haq diniga esilishga barliq musulmonlarni va arablarni tortish, ularninki diqqatini shuna tortish maqsadida Alloh taolo shu oyatlarni mushtarak keltirgan deydi. Yine id degan asligin shu o'z vaqtida İbrahim Aleyhisselam ko'tirdi Kabe'nin ulini. Yani o'z vaqtida İbrahim bilan İsmail Kabe'nin ulini qo'porib o'tib, Parvardigorimiz bizning xizmatimizni qabul qilgan, sen haqiqatan duoyimizni anglab turg'uchisan, niyatimizni bilib turg'uchisan. Parvardigorimiz ikkimizni o'zingga itoatman qilgin. Bizning avlodlarimizdan o'zingga itoatman ummat chiqargan. Bizga hajimizningki qoidalarini bildirgin. Tövbemizni qabul qilgin. Chunki sen tövbeni nihoyatda qabul qiluvchisan, nihoyatda mehribonsan. Ya'ni al-qavoid degan al-usus ya al-judur degan gapkan. Ya'ni Kabe'ninki g'ulini yoki tomlarini demoqchi deydi. Yani ikki xil tafsir. Minal bayt. Yani Beytullah'ın, yani bina qilyotdi shu Beytullah'ni. Bu yarfa'u degan fe'lga mutaalliq deydi. Minal bayt degan jar majrur yarfa'u degan fe'lga mutaalliqkan. Ve İsmail degan İbrahim'e deganga atpi. İbrahimu. Yani İbrahimu yarfa'uningki faili İsmail degan onun atpi demek şimdi. Aytdi o ikkeylen. Yani İbrahim alayhissalom bilan o'g'li İsmail alayhissalom ikkeylen Parvardigorimiz qabul qilgin bizdan. Nima desa, mushu Kabani bino qilganligimizni. İnneke entes semi'. Hakikaten sen anlap turguchisan. Yani so'zlarni anlap turguchisan, bilib hammadan bilgichidirsan. Yani ish harakatlarni bilib turguchidirsan. Yani avlaniki o'zining qilayotgan ishiga munosib holatdagi ma duoda hamda. Yani shu bizningki mushu Kabani selish jarayonida deyishgan mushu yaxshi gaplarimizni sen anlab turguchidirsan. Yani mushu duolarimizni anlab turguchidirsan va mushu Kabani bino qilishdan iborat mushu ish harakatimizni sen bilib turguchidirsan. Rabbana vec'alna muslimayni. Parvardigorimiz qilgin bizni muslimayni degan munqadayni. Yani bo'ysunguch qilgin. Sen uchun va bizning avlodlarimizdanmi sana bo'ysungan bir ummatni qilib bergan bir jamoatni qilgin. Bizning avlodlarimizdanmi o'zingga itoatmen ummat chiqargan demoqchi ekan. Bu yerga men tabiiy uchun kelgan deydi. Yani ba'si degan ma'noni bildirdi demoqchi ekan. Bu bir tafsir hamdi. Bizning avlodlarimizning ichidan bir qismini degan bir ma'no oldi-da o'sha yerda. Tabiiz deb ma'ni isoq. Ata bihi li taqaddum qawlihi. Boshda ilgari oyatda
alloh taolo la yanalu ahdi zolimin degan. Ya'ni İbrahim alayhissalom alloh taologa meningki avlodlarimdinmi işte yo'lboshchi bo'lgan dinni pesho bo'lgan kishilarni chiqarib bergin degan chog'da alloh taolo meningki bu peshvo bo'lish ahdimga zolimi yetolmaydi degan bo'lgan ekan. Bu yerda İbrahim alayhissalom alloh taoloning oshu gapini eslab meni avlodlarimning hammasini deydi desa u chog'da avlodlarning ichidan bir qisminiki shunday qiliq dinga ishonmaydigan kofirlarning chiqadiganligini bilib yetdi. Bilgandan keyin shunga meni avlodlarimning bir qismini mundoq qilib bergin deb boshqa gapga munosib holatda mushtadavotidi demoqchi. Va arina manasikana bildirgin bizga bizningki manasiklarimizni, ya'ni ibodatlarimizning shariatlarini yoki hajimizningki qoida qonuniyatlarini, haj faoliyatimizningki shu qoidalarini bizga o'rgatgan. Va tub alayna bizning tavbamizni qabul qilgin. Haqiqatan sen tövbeni bekmi qabul qilguvchi va rahim qilguvchi zotdirsan. Yani bu iki peygamber İbrahim Aleyhisselam bilan İsmail Aleyhisselam ikkilan o'zlari ma'sum turuqliqdaydi. Ya'ni gunoh masiyat qilmaydigan ma'sum payg'ambar degan hamda ma'sum bo'ladi. İşte ma'sum turuqliq tövbini Alloh taoladan tövbe so'radi. Nima uchun desa, bu o'zining avlodlariga va biz hammaylanga shunday qildi. Bütün musulmonlarga bir o'rgatish var bu yerda. Nima desa, kamtarlikni ve dua qilishning qoida qonuniyatini bir o'rgatish maqsadi bor deb aytadi. Şu her qanday adam, her qanday bir musulmon Alloh duo qilgan vaqtda o'zining qilmoqchi bo'lgan ish harakatiga munosib holatdagi Alloh taolaning ismi sifatlarini ashta shifa keltirib duo qilsa yaxshi endi. Masalan, biz bir gunoh qilib soldik. Alloh taolaga tövbe istighfar etmoqchi. Ey Alloh, sen at-tawwab zot tursan, ar-rahim zot tursan. Shunlashqa mening gunohimni mag'firat qilgin. Men bilib bilmayman xatolarni qilib qoptiman. Deb Alloh taolaninki shu bizning tilmoqchi bo'lgan tilkimizga munosib holatdagi ism sifatlarini işte vesile qilib turib duo qilsak yaxshi. Rabbana va ba'ath fihim. Parvardigorimiz avatkin ularga, ya'ni ahli baytga, ahli bayt degandan maqsad bu yerda Baytullohning aholisiga demoqchi. Shularga ularning ichidan, ularning o'zlarining ichidan bir payg'ambarni avatkin. Alloh taolo İbrahim alayhissalomning bu duosini ijobat qilgan, ya'ni Muhammad sallallohu alayhi vasallamni avatish orqali bu duosini ijobat qildi deydi. Yatlu alayhim ayatika. U payg'ambar ularga shu Makka aholisiga sening oyatlaringni tilovat qilib berdi, ya'ni Qur'oni Karimni. Va ularga kitobni o'rgatdi. Bu kitobdan maqsad Qur'on deydi. Va hikmatni o'rgatdi. Ya'ni hikmatdan maqsad shu kitobdagi ahkomlarni bayon qilib berdi demoqchi ekan. Va yuzakkihim ularni shirkdan poklaydi. Sab tavhid e'tiqodiga, xolis tavhid e'tiqodiga chaqirdi. Yani mushundaq bir payg'ambarni avatgan deb duo qilgan ekan. Innaka antal aziz. Yani shu duosiga munosib holatdagi Alloh taolaning bir ismi sifatini keltiryapti bu yerda mana. Sen azizdirsan, yani g'olibdirsan. Hammadan g'olib kelguvchi zotdirsan. Al Hakim. O'zining qilmishda hikmat bilan ish qiluvchi zotdirsan. Deb Alloh taolaninki shu duoni ijobat qilishiga, shu duosiga munosib holatdagi ism sifatini bu yerda shipi keltirdi. Shipi keltirib duo qilgan bo'ldi. Endi keyingi oyatda Alloh taolo deydi: "Va men yarghabu an millati Ibrohima illa man safiha nafsa." Men degan maqsad bu yerda la, ya'ni yuz o'rmaydi Ibrohim millatidan demak ekan. O'zini ahmoq qilganlardan boshqa kim Ibrohimning dinidan yuz o'riydi? Haqiqatan biz uni bu dunyoda payg'ambarlikka tanladik. Shak shubhisizki, oxiratda u yaxshilar qatorida bo'ladi. O'z vaqtida Parvardigorining amriga itoat qilgin dedi. U olimlarning Parvardigoriga itoat qildim dedi. Yine yarg'abu degan la yarg'abu men yatrukuha demoqchi. Kimmi İbrahimning millatini tark etdi? İbrahimning millatini mushu tavhid
aqidasidagi mushu dinni tark etmaydi. Faqatla o'zini ahmoq qilgan kishi. Ahmoq odamni tark etadi. Bu safiha nefsehu degenden maksat cehile enneha mahlukatun lillahi yecibu aleyha ibadetuhu ev istehaffe biha ve imtehaneha. Ee, Bütün aşı nefsininki Allah Teala için yaratılganlıkını, o nefsiga Allah Teala'ga ibadet kılış vacip bulganlıkını bilmegen yoki shu nafsini yengil sangan va nafsini xor qilgan mushtaq odamlar ibrohimning millatidan dinidan yuz o'riydi demoqchi ekan. Yana bu tavhid e'tiqodiga chaqirsa buningga bo'ysunmagan, buningga javob qaytarmagan odam ahmoq odam. Bu Alloh taoloning shu maxluqotni yaratishdagi hikmatini bilmagan odam demoqchi edim. Demak bizningki biz musulmonlarga Alloh taolo shu iymon e'tiqoddan iborat, sog'lom e'tiqoddan iborat bergan bu ne'mati nihoyat cho'ng ne'mat bu edi. Bu ne'matga erishamagan kofirlar masalan qancha cho'ng boy bo'lib ketsa, qanday bo'lib ketsa, uningda bizda bor ne'mat yo'q. Bizga Alloh taolo shu iymon islomdan iborat shu qanday ne'mat ato qildi. Va laqad istafaynahu fid dunya. Biz tanladık İbrahimni, ixtiyor qildik dunyoda risolatga va do'stlikqa, ya'ni payg'ambar bo'lishga va do'stlikqa tanladik. Ya'ni İbrahim alayhissalomni Halilulloh deymiz. Allohning do'sti. Va innahu fil oxirati laminus solihin. Haqiqatan o İbrahim oxiratda solihlarning qatoridandir. Innahu bir ta'kid. Laminus solihin lam bir ta'kid. Demek bu İbrahim şek şüphesiz ahirette salihlerin katarındadır. Yani demek İbrahim'in milleti İbrahim Aleyhisselam'ın dini Allah Teala evetken o din en doğru din. Bunun herkes çekinişki bulmaydı demek ki. Allah Teala kayıtta tekitep getirip atıyor. اَلَّذ۪ينَ لَهُمُ الدَّرَجَاتُ الْعُلَى. Yine ular için naat üstün derecede bulduğun aşındak salihlerin katarındadır demek ki. İz قال له ربه أسلم. Öz vaxtida İbrahim'e Perverdigari eslim dedi. Yine Allah Teala'ga boysungan, dinini Allah için halis kılgın dep şundaq dedi. Qala eslemtu rabbil alamin. İbrahim Aleyhisselam men alemlerin Perverdigariga boysundum. Yine ben sana boysundum demezsin ya ki Allah Teala'nın başka bir isim sütün demezsin. Ben alemlerin Rabbiga boysundum dep Allah Teala'ga kamil boysunganlıkını ifade ettirim yani. Boysunganlıkını. Ve vessa biha İbrahim benihi ve Yaqub. Ya beniye innallaha istafa lekumud-dîne felâ temûtunne illâ ve entum muslimun. İbrahim ve Yaqub öz oğullarına vasiyet kılıp, ey oğullarım, Allah sizlerge muşu dinni, yani İslam dinini tanıdı. Fakat Müslüman petinlarca ölünler. Yani imanlarda mehkem turunlar. Ta ki iman bilen ketinlar dedi. Yani yeni bir kıraatte evsa deb o'qilgan edi. Vassa, evsa deb o'qilgan işte ikki xil qiraat bor ekan. Vasiyat qildi u dinni shu millatni, ya'ni İbrahim alayhissalomninki millati, yani tavhid aqidasini İbrahim alayhissalom o'zining o'g'illariga va Yaqub alayhissalom o'zining o'g'illariga vasiyat qilgan. Dedik ular, ey o'g'illarim, ey balchaqlarim, hakikaten Allah Teala tanladı sizler için dinni. Yani İslam dinini tanladı. Şunlaşka ülüp ketmanglar fakatla sizler Müslüman boğan altınlarla ülüp ketmanglar. Yine tostu ola İslam'ı terk etiştin. Ve ta ki ölüm kelgenge kadar şu İslam'ın üstüde, imanın üstüde, tevhid akidesinin üstüde müstehkem duruşku buyurdu deydim. Bu İslam dini haktin. Bu Allah Teala Muşu alemlerini yaratkanını tartıp, Adem Aleyhisselam'ın devrinden tartıp, bütün insanlarını çakırgan, peygamberlerini davet kılışıp buyurgan birden din muşu İslam dini tevhid akidesi. Peygamberlerimi özünün oğullarını, balçaklarını ta ki sıra ölüp ketken kadar muşu İslam'ın üstü çıng turunla, tevhid akidesinin üstü çıng turunla. Bu Allah Teala İbrahim Aleyhisselam'a başka peygamberlere tavsiye kılgan
payg'ambarlarni avatgan birdan bir din mushu deb işte nasihat qilgan ekan va mush dinni siz uyib ketinglar deb nasihat qilgan ekan. Shunashqa u yahudiylarning nasoralarniki qalaymaqan joylashlari u bekor. İbrahim Aleyhisselam ve Yakup Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam qatorliqlar u Yahudi diniga chaqirgan emas, Nasara diniga chaqirgan emas, faqatla la ilaha illalloh degan shu tavhid aqidasiga shu dinga chaqirgan. Şunlaşqa bizlermi bütün Müslümanlar balçaqlarımızda muşu dinning ustida tarbiyalab cho'ng qilishimiz kerak va muşu dinning ustida o'lib ketishga bolalarimizni shuni tavsiya qilishimiz kerak. Va Alloh taologa har doim duo qilib, ey Alloh bizlarni musulmon holatimizda yashab, musulmon holatimizda vafot bo'lib ketishimizga nasib qilg'aylar. Oxiratga iymon bilan ketishimizga nasib qilg'aylar deb duo qilishimiz kerak. Bu payg'ambarlarning yo'li mana shu. Bu birdan bir İslam'ın çakırıqı ve bütün peygamberlerin yolu şu. Hoş, hem keyingi ayette أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعده قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. Yani Yakup can uzatkan vaxtida sizlar yanida bormadinglar. Shu chog'da Yaqub o'g'illaridan men o'lgandan keyin sizlar kimga ibodat qilsizlar deb so'radi. Ular sening ilohing va ota-bobolaring İbrahim, İsmoil, Ishoqlarning ilohi bo'lgan bir Allohga ibodat qilamiz. Biz uningga itoat qilguvchimiz dedi. Ya'ni Yahudiylar payg'ambar alayhisolamga alasta ta'lamu anna Yaquba yawma mata awsa banihi bil yahudiyya. Yani Yakup Aleyhisselam vafot bo'lgan kunisi o'g'illariga yani Yahudi diniga esish to'g'risida tavsiya qilganligini bilamsan degan vaqtda bu oyat nozil bo'lgan. Sizlar bunda degan bo'lsanglar Yakup Aleyhisselamga o'lim kelgan vaqtda shu Yakup Aleyhisselam endi sizlar bormatinglar. Bu gapni sizlar nerede bildinglar? deb Alloh taolo ularga raddiya berib o'tirdi. Iz degan badal oldidagi izdan badal deydi. Qala li banihi yani etti Yakup Aleyhisselam o'g'illariga ma ta'buduna min ba'di men o'lib ketgandan keyin siz nimaga ibodat qilsizlar deganda o'g'illari ibodat qilamiz sening ilohingga va sening ota-bobolaringning ilohiga ota-bobolaring bo'lgan İbrahim, İsmoil, Ishoq alayhissalomlarninki ilohiga ibodat qilamiz. U bo'lsin bir ilohdir deb shundoq dedi. Yani İsmail Aleyhisselam'ni dadlarning qatoridan sanadi. Dadlarning qatoridan sanash bu taqrib jihati shundoq bo'lgan. Endi Yakup Aleyhisselam'ning dadisi İshak Aleyhisselam. İsmail Aleyhisselam bo'lsa Yakup Aleyhisselam'ning balalarini tağısı bo'ladi endi. Endi tağınımı şu dada deb sanash bu taqrib qilish yuzasidan shundoq bo'lgan. Harjih qilish yuzasidan demoqchi. Chunki tag'i degan dadaning o'rni bo'ladi deydi. Tag'a. İlaha vahida degan oldidagi ilahaka deganing badal. Va nahnu lahu muslimun. Biz uningga bo'ysunuvchilardirmiz. Em oldidagi em kuntum shuhadaa degandiki em bo'lsa in, inkor hamisining ma'nosi deydi. Ya'ni sizlar u Yaqup alayhissalomga o'lim kelgan vaqtda hozir bo'lmagantinglar, sizlar o'sha chog'da yo'q. Unda bo'lgan ekan sizlar qandoqsiga u Yaqup alayhissalomga u payg'ambarga loyiq bo'lmagan narsani nisbat bersizlar. Shuni qilayotgan jo'ylamanglar demoqchi bu yerda. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat va lakum ma kasabtum va la tusaluna amma kanu ya'malun. Ular o'tgan bir ummatdir. Ularning amallarining savobi o'zlari uchundir. Sizlarning amalinglarning savobi o'zinglar uchundir. Ularning qilmishiga sizlar javobgar emas. Yani tilka degan zalikaninki muannas shakli. Yani tilka bu muannas holatda. Bu mubtadadır. Yani İbrahim ve Yakup Aleyhisselam'a ve onlarınki İbrahim Aleyhisselam, Yakup Aleyhisselam ve onların oğullarına işaret kılıvatıdı deydi. Bu muannas holat keltirildi. Nemiş qadise onun xabarının muannas bo'lganligi uchun. Ummatun degan ma xabari
muannas bo'lganligi uchun shu mubtadosini muannas keltirgan demoqchi. Shu bo'lsa bir ummat bo'lib, ular o'tdi, ilgari o'tgan. Uning uchundir, u ummatning o'zi uchundir ular qilgan ish. Ularning qilmishlari o'zi uchun, o'ziga xos. Ya'ni ularning qilmish etmishlarining jazosi shularning o'ziga xosdir. Sizlarga ey Yahudiylar, sizlarning qilmishinglar o'zinglarga bo'ladi. Yani sizlarning amalinglarning savobi o'zinglar uchundir. Va la tusaluna amma kanu ya'malun. So'ralmaysizlar sizlar ular qilgan ishlardan. Yani xuddi sizlar ularmi sizlarniki qilib so'ralmagandek. Bu cümle ilgiriki e, ma'noni ta'kidlab kelgan. Hmm. Mush oyat binoan endi iymon bilan islomninki farqini bildirish to'g'ri kelgan. Bu oyatlarda bo'lsa İbrahim Aleyhisselam'ınki dinidir. Bu şu tevhid akidesini yüzü örgen bağırlık kişilerini ayıplagan deydi. Ularni qattiq ayıplagan Allah Teala. Ve bu İslam milletini, bu şu tevhid akidesideki bu şu milletini yaman görgen kafirlarga kaygan. Bu İslam milleti, İslam dini olsa bu burundan tatip Allah Teala asma zeminini yaratkandan tatip bağırlık peygamberlerge tavsiye kılan din bu. Bu İslam degan Arap tilida el-hudu' vel-inqiyad degan ma'noda. Ya'ni biz bo'ysunmoqchi bo'lgan zotga ashun komil butun vujudimiz bilan bo'ysunish degan ma'noni uqtirdi. Islom degan ma'nosi shu. Shuningdek har qanday islom iymon emasdir debdi. Har qanday islomni biz iymon demaymiz, lekin har qanday iymon islomdir. Endi demak yo'g'ini iymon bu eng takomillashgan holat demoqchi bu yerda. Islomniki takomillashgan holati. Mesela Allah Teala Kur'an'da Estaizu billah. Kâletil e'rabu âmennâ. Kullem tu'minû velâkin kûlû eslemnâ. Yine Arabiler iman ettik dedi. Degin ki Muhammed Aleyhisselam sizler tehi iman etmedinler. Lekin biz İslam keltirdik, Müslüman bulduk denler. Degenim. Ayette müştak gelgan. Bunda olgan ekan iman ayrım gap, İslam ayrım gap. İkisi ayrım ayrım ma'noni uqtirdi demek ekan. İman bir adam Müslüman bo'lgan ekan, musulmonlikqa takomillashgan chaqda endi iymon komil mo'min bo'lgan bo'ladi demoqchi. Shuningdek iymon degan ba'zida islom ma'nosini qo'llanildi debdi. Endi iymon el iymonu vel islomu deb bir yerga kelib qolsa, o'sha yerda bu ikkisi ayrim-ayrim gap deb tushunamiz endi. Shuningdek ma yuqoridagi gaplarga asosan el imonu vel islamu deb ikkisini bir yerda sanab keltirib qolsa, iymon ayrim gapkan, islom ayrim gapkan deb bunday tushunamiz. Lekin ikkisi ayrim-ayrim kelib qolsa, o'sha yana ayrim tushunamiz endi. Boshqa yerga kelib qolsa, masalan iymon deb bir ayrim so'zlandi, islom deb ayrim so'zlandi. Unda bo'lsa, bu ikkisi bir gapkan deb tushunsak bo'ladi. Demak, shu gapim iymon bilan islom bir yerda kelib qolgan vaqtda, el iymon va islom deb bir yerga kelgan vaqtda bu ikkisi ayrim-ayrim ma'noni uqtirdi. Iymon ayrim narsa ekan, islom ayrim ma'noda kelgan deb tushunamiz. Lekin ikkisi boshqa yerga kelib qolsa, u joyda iymon demak, islom demak, iymon demak. Deb bunday tushunamiz. İkisi bir yerga kelgan vaqtda bir xil tushunamiz. Ayrim-ayrim yerga kelib qolgan vaqtda yana ayrim boshqacha ma'no tushunamiz. Demek şu an gap islom bilan iymon bu ikkisining ma'nosi ayrim-ayrim demoqchimdi. Şu an leyse kullu men esleme mu'minen debdi. Şuna bu oyat nimaga dalolat qildi desa, leyse kullu muslimin mu'minan. Har qanday musulmonni mu'min degan bo'lmaydi. Lekin har qanday mu'minni musulmon deymiz. Deb bunda shariat deb turadi. Allah Teala hammalarni kamil mu'min musulmonlar qatoridan bo'lishni nasib qilsin. İman bilen yaşayıp iman bilen kesişkin nasip olsun. Ve ahiru da'vana alhamdulillahi rabbil alemin.